Va men Humoyun. Bugun biz mashinalar modini qo'shdim. Aslida hozir ko'yamiz va minamiz. Qanaqaligini ko'yamiz. Hozir ko'rishim kerak, qayerdaligini bilishim kerak. Miyamida emas ekan, mana birinchi mashina. Qanaqa mashina bu? Bu qanaqa mashina? Qanaqa mashina? U qanaqa mashina? Bu qanaqa mashinani ko'rib chiqamiz. Do'stlar, juda qiziq bo'ladi. Birinchi qanaqa mashina ekan? Adam pudish. O'ylamaydi. Ha, bunaqa bo'lib qoldi. Endi bunaqa bo'ladi. Bo'ladi. Bilmadim. O'ylamaydi. Mana qanaqa mashina bu? Qani? Qani? Hoppa, yavuzda tamam. Hemen geliyor. Dum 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 da. O'zi mashina ekan bular. Okey. Bu poyga mashinami? Poyga mashina. Oy. Voy, voy. Qaytaman, qaytaman, qaytdik. Qaytdik, qaytdik. Voy. Uzun ekan. May deb qo'ya olinglar, to'g'ri. Obuna bo'lib qo'yishinglar narsa zo'r bo'ladi. Obuna bo'lib qo'yishinglar, qayta unaqa video chiqarmayman. Reklama, peklamalik videolar, давай. Bundan tushdik. Tushamiz. Keyingi mashinamiz. Mana bunday ko'rsatdik. Buyog'imda sen tomonga ketaman. Sen unday yo'qda, nima bu? Kim dedim? Dedim. Ey, mashinadan. Chami bu? Buyog'imda sen tomonga ketaman. Sen tomonga ketamasdan, buyog'imda sen. Uff. No. Kick it. Kendine katta bu. Geldik. Ama mashina chiqamizmi? Давай, mashina chiqamiz. Ketdik. Tush. Tushdik. Hani mechik. Gazdi. Hani kechachamasdim. Kechachamasdim do'stlar. Like va obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki mehnatim ketdi. Shuncha. Yana boshqa videolar ham bor. Ikkinchi qismida qishloqni paydo bo'ldi. Qishloqda o'ynaymiz. Qishloq topib, o'sha uy quramiz. Uy quramiz, shu uyga otamiz. Men kiyatib. Jo'lar ko'rinmasa kiyatib turaman. Do'stlar, bulish. Bulish. Bu qanaqa mashina? Bu qanaqa mashina endi bo'ldi? Bu narsani tashlaymiz va katta. Tush. Zo'r mashina ekan, menga unchalik ham yoqmadi. Mochi. Bu qanaqa mashina? Bu golem mashinami? Golem mashinami? Qanaqa mashina? Keyingi videoyam bor. Uchinchi videoda nima qilamiz? Joyna bilan o'ynaymiz. Qismida buni zo'r mashina ekan. Qolsa do'stlar, endi esa momo qo'yib qo'yamizmiki? Navbat mana bunga. Oh! Orqasidachi? Orqasida bagaj bormi? Bagaj bormi orqasida? Sen tabancam dedi. Bu tez yurgan mashina ekan, unimki tez. Qo'rqib ketyapman. O'xshaydi. Bitta qo'yamiz. Bu yerga. Jimjimasdan qaytib ketdi. Lekin bitta mashina tushib ketdi bizga. Bu esa oxirgi mashina. Men videoda va bu esa poyga mashinasi. Yoki Ninguém consegue acordar o Thanos antes do professor. Um quê? Um quê? Um quê? Um quê? Um quê? Um quê? Do'stlar, videoga obuna bo'lib qo'yinglar. Oxirgi mashina ko'ramiz tugaydi. Tugaydi. Mana bo'lib qoldi yana. Videoni qayd endi tepaga. Ketek. Videoda qo'yib qo'yinglar. Qaysi mashina yoqdi? Menga poyga mashinasi yoqdi. Ko'p yo'q. Menga ko'p yo'q. Mana bu mashina yoqdi, ko'p yo'q. Uyda orqasida narsa bor. Ko'tarib ketyapti. Bo'pti, kanalga obuna va layk bosinglar. Sizlar bilan men Humoyun bo'ldim. Obuna va layk bosinglar. Xayr do'stlar, yaxshi dam olinglar.